qomus bolajon bolajonlar uchun qiziqarli darslar qanoti qanotimizga obuna bo'ling darslarimizni kuzatib boring va foydali bilimlarga ega bo'ling bugungi darsimizda ba'zi mevalarning nomlarini o'zbek va arab tillarida o'rganamiz mevalarni barchangiz sevsangiz kerak a qani boshladik mevalar arab tilida de, favake deyiladi mevalar favaki olma tuffaha olma tuffaha o'rik meşmeş örek meşmeş anor ruman anor ruman muz mauz muz mauz الخر برقوق الخر برقوق قلوبني فراولة قلبني فراولة برتقال برتقال برتحل برتقال <applause> جلاس كرز جلاس كرز <applause> نك إجاز نك إجاز تاروز بالطيّخ تاروز بالطيّخ مانجو مانغو مانجو مانجو أنجر تين أنجر تین شفتال خوخ شفتال خوخ یان غاق جوز یان جوز ترنج ليمون ترنج ليمون <applause> ازم عنب ازم عنب خرمه تمر خرمه تمر keling endi ushbu darsimizda o'rgangan bilimlarimizni bir nechta savollar bilan sinab ko'ramiz birinchi savol quyidagi mevalardan qaysi biri arab tilida tufa deyiladi tufa to'g'ri javob olma olma ikkinchi savol quyidagi mevalardan qaysi biri arab tilida faraula deyiladi faraula to'g'ri javob qulupnay qulupnay uchinchi savol quyidagi mevalardan qaysi biri arab tilida tin deyiladi tin to'g'ri javob anjir anjir ushbu darsimiz sizlarga manzur bo'ldi degan umiddamiz boshqa darslarimizni ham tinglash uchun qanotimizga tashrif buyuring yangi darslarimizdan xabardor bo'lish uchun esa qanotimizga obuna bo'lishni unutmang